Barış Samarkand şarkıda taşıdık diyor ki bundan üçlü yaptıklarımız sabahı Barış Samarkand şarkıda bir de korktu magazinlerimiz, ofislerimiz açtı sarı basmanı yolunda, bana yokunca barın bakamak kadar bundan üçlü yaptıklarımız еще новый магазин откроем. Сегодня я могу сказать, что наш Гурлиф магазин будет как макро, как родинка, как хамас. Гурлиф магазин будет по весь Дагестану, будет развиваться. Barimiz Samarqandda navbatdagi ekomarket do'konimiz o'z faoliyatini boshladilar. Ustozlarimiz qadamlari kelib, qalbimiz xursand bo'lib, bag'rlarimiz to'lib ketdi. Xudo xolisi Samarqandda bunaqa ekomarket magazinlar ko'plab ochilishini va hammani oilasiga mana shunaqa sog'lom turmush tarzini ekomaqsadda kiritib olishiga tilakdoshmiz. Ustozim va bizning otamiz biznesdagi otamiz deb tarozlar keldilar. Bugun inshaalloh Xudo xolisa mana Sarvinoz xonim Danaboyevani o'zlari shaxsiy ofislarini ochish marosimiga qatnashadi. Ustozlar, boshimizga tekkuncha ta'zim qilamiz.